Yaqinda chiqdi bu darvoza. Endi mana bu listlar oldin chiqqan, endi bunisi yaqinda chiqdi. Chaqmoq fason deyapmiz aka buni. Gibrid qilib buni ham ishlab qo'yganmiz aka, chiroyli variantda. Buni kvadrat metrini 690 ming so'm qilib beramiz aka. O'zbekiston bo'ylab olib borib o'rnatib beramiz. Buni ham listi to'liq 1.3 ta bo'lgan. Hamma joy 1.3 deydi, 1.2 chiqadi. Ikkala yon 8 ga 6 profil, tagi albatta швеллер. Краска si avtomobilni краска aka, 3 yil garantiya beramiz, 3 yildan 5 yilgacha garantiya beramiz. 15 yilga beradigan darvozalarimiz ham bor, краска sini zo'r darvozalar bor. Ularni ham xudo xohlasa ma'lumotini beramiz aka. Aka, bu darvozamiz ham hozirgi yasalgan darvoza bilan bir xil. Farqlagan bo'lsalaring aka, nerginda mana bu joyida high-tech variant qo'ygandik. Bununda esa Dubay fason qilib qo'yganmiz aka. Lekin ikkala yoni ko'rinishi bir xil, o'rtasi farq qilgan xolos. O'sha bilan kvadrat metri bir xil aka. 690 ming so'm chiqadi. Bu ham ikkala yon 8 ga 6 profil, tagi швеллер. Краска si avtomobilning краска 3 yil garantiya beramiz aka bunisiga. Endi bu darvozalarimiz bor aka. Bular bunga nisbatan narx arzonroq. Sababi нержавейка ishlamagan, oddiyroq variantda bo'lgan, kvadrat metrini aka 650 ming so'm qo'yib beramiz buni. Buni ham listi 1.3. Buni tepalarini ham o'sha lazer qilib ochib qo'yganmiz, chiroyli qilib aka. Endi ko'rishsin, qaysi biri yoqsa aloqaga chiqsa aka, undan ham bundan ham yasab beraveramiz, telefon qilishaveradi. Aka, endi скромный variant, material qalin bo'lsin degan akalarimiz uchun shumka variantda bo'lgan. Bu darvozamiz 1.8 list, 2 qavat shumkali bo'lgan. Yo'llari 10 ga 10 balka, tagi o'nlik швеллер da bo'lgan aka. Краска si avtomobilli краска. Listi o'sha qalin list, soqqa fason deb qo'yamiz. High-tech variant darvozamiz bu ham aka. Xo'p, tepasi ko'rib turibsiz, lazer ochib qo'yilgan. Ikkala darvoza ham bir xil, просто bu размер i aka eniga 3.30 lik uchun калитка si ichiga qo'yib berganmiz bunisini. Bunisi endi kattaroq размер da bo'lgan, eniga 4.30 darvozada bunisi aka. Shuning uchun отдельно калитка qilib qo'yib berganmiz bunisini. Размер kattaligi uchun yoniq pesha alohida, mashina kirgan alohida qilib qo'yganmiz. Xudo xohlasa chiroyli xizmat qiladi, ham скромный, yuvgani ham, netgani ham oson darvozalar aka hammasi. Bu yerda endi mana lazer fason darvozamiz bor. Bu ham 2023, 24, 25 rosa moda bo'lgan darvozalarimizdan biri aka. Mana bu joylari нержавейка dan foydalanganmiz aka, yaltirab turgan joylari. Buni yo'llari ikkita yon tagi o'nlik швеллер da bo'lgan. Listi 1.8 bir qavatli variant bu aka. Bir qavatli variantni 1 million 350 ming so'm O'zbekiston bo'ylab olib borib o'rnatib beramiz aka.